amaki silani deb qamoqda yotibdi. Siz busiz. Yallo qilib uylanib oldingizmi? Siz ham jigarmisiz? Akasining ahvoli hozir nima kechayotganini Xudo biladi. Kenaya. Nega uylanganimni hali ham tushunmadingizmi? Men majbur bo'ldim, bilasizmi shuni? Bilaman. Qaynotangiz boyvachchaligini ham bilaman. Kreditlaringizni ham yopdi. Oyog'ingizdagi mashina. Nochorligingizdan dang'illama uyqu berdi. Shularni o'rniga akangizni chiqasiz bo'lardi-ku. Qaynotangizni qo'li hamma joyga yetadi. Hali ham kechamas ayting. Uzr kenaya. Men xohlagan narsamni qaynatamdan so'rolmayman. So'ramaysiz? Nimaga so'ramaysiz? So'rasiz. Akangiz uchun so'raysiz-ku. O'zingiz uchun emas-ku. Uzr. Bunga g'ururim yo'l qo'ymaydi. Oyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega hali ham uxlamadingiz? Qanaqasiga uxlayman bolam? Sening haligacha yo'q. Telefonlarimga ham javob bermayapti. Nega javob bermaydi? Qayerga ketganini aytmadimi sizga? Xonasiga kirsam yo'q. Aytmasdan ketibdi. Botir nega kelganini aytmaganmidingiz unga? A yo'q. Uchalamiz birga gaplashamiz deb aytmagan edim. U kelganda ham uni ko'rib o'zini jinnilikka solib ketganicha yo'q o'shandan keyin. Aka. Ko'tarma, ko'tarma. Endi ana qo'laman. Nima bo'lsa ham ko'tarmagin, o'rta. Ko'tarmayaptimi? Yo'q. Menga qara. Bor, singlingni top. Botir masalasida keyin gaplashamiz sen bilan. Xo'payi. Hozir. Botir, ke, qani, kir. Sini masalasida onamda gapim bor edi. Uydamilar? Ha, uyda, kir. Kir ichkariga. Bu qo'lingizdagi bakal dadamniki edi. Uni singlim dadamga sovg'a qilgandi. Botir, o'g'lim, seni tushunaman. Kel, ikkalamiz erkakchasiga gaplashib olaylik. Erkakchasiga? O, sen-chi, erkaklik haqida umuman gapirmagin. Onamni yo'ldan urib, unga uylanib olding. Endi uyimizga kelib yashayapsan. Sen ham erkakmisan? Ey, menga qara jipiroq. Og'zingga qarab gapir. Shu yoshimda ham seni joyingni sop qo'ya olaman. Qani, ko'raylik-chi, ha? Nima keladi qo'ling? Urasanmi? Ha? Ur! O'g'lim. Ur! Unaqa qilmagin. Iltimos senga. Tegma, aralashma. Qo'y bilganini qilsin. Tegma. Unaqa qilma, jon bolam. Tegma. Erkakchasiga gaplashmoqchi eding-ku, ha? Gapir. O'g'lim. Gapir, erkakchasiga gaplashasanmi? Nima? Iltimos. Ha. Ko'milakka qo'ying. Erkakchasiga gaplashasanmi? Iltimos, o'g'lim. Bo'ldi, tegma. Sen ham erkakmisan? Sening komaga tushdi. Otang o'ldi. Onang shifoxonada qattiq stressda yotdi. Men 3 oy onangni davoladim. Biror marta xabar olgani keldingmi? Komil aka, kerak emas. Kerak. Sen aralashmay jim tur, iltimos. Bilsan o'zini qanaqa erkakligini. Onang bechora necha marta o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ldi, bilasanmi shuni?
Bilmaysan. Sen sening bilan bo'lib, onangni butunlay unutib yubording. Sen onang oldida farzandlik burchingni ado qila olmading. Agar men onangga uylanib, unga yangi hayot bermaganimda, u allaqachon o'lib ketgan bo'lardi. Farzand qila olmayapsanmi? Hech bo'lmasa onangni tinchgina yashashga qo'yib ber. Oyjon, issiq choy olib keldim sizga. Nega halam uxlamadingiz? Tinchlikmi? Uyqum kelmayapti, qizim. Murod akam ham chiqib ketganlari bo'yicha hali kelmadilar. Qayerga ketganlarini bilmaysizmi? Bilmayman. Bu farzandlar nimaga bunaqa qilishyapti? Meni adoyi tamom qilishyapti bular. Nima bo'ldi, oyjon? Tinchlikmi? Hay. Uzr qizim, sizga ayta olmayman. Mayli oyjon. Oyjonim, siz o'zingizni qo'lga olishingiz kerak. Farzandlaringiz boshida kuchli bo'lib turmasangiz, ular ham yo'llarini topa olmay qolishadi oyjon. To'g'ri aytasiz qizim. Rahmat. Menda gapingiz bormidi? Gapim bor edi oyjon. Lekin hozir qarasam mavrid emas ekan. Mayli, men xonamda bo'laman. Agar nimadir kerak bo'lsa chaqiring, xo'p? Rahmat. Arzimaydi. Hozir. Murod, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Negina shu yerdami? Shu yerda. Chaqirib bor. Hozir. Negina, seni tashqarida akang kutyapti. Akildi bo'z, akamga men bervormay. Men seni shu yerdaligini aytib qo'ydim. Mayli, chiqib ketdi deb ayting. Iltimos, faqat ularga bervormay. Aka aytganda qiling. Xudo ko'rsatmasa neginaga u bu narsa qilib qo'ysa-chi? Aka, iltimos. Mayli, kuya. Nimaga unday qilyapsizlar? Boya shunga qochganmiding sen? Nimadir qilib qo'ydingmi? Aka, nima ishingiz bor? Murod akani kirgizmayin bo'ldi. Hozir singlisini nimada qilib qo'yish mumkin? Yaxshisi chiqqaning ma'qul, negina. Shokir aka, iltimos, yo'dmi? Iltimos, bir marta himoya qiling. Onam kesila ketaman. Akamga ham shunaqa deb ayting. Uzr Murod. Sening bugun Dilbar bilan qoladi. Tushunmadim. Bu ahvolda neginani senga berib yubora olmayman. Oying kelsinlar. Keyinigina olib ketasan. Hoziroq neginani chaqir. Singlim qayerda qolish qolmasligini men hal qilaman. Avval o'zingni bosib ol. Shokir, men o'zimdaman. Yaxshilikcha singlimni chaqir. Sabrimni sinama. Uzr Murod, buni chaqira olmayman. Yaxshisi keta qol. Singlimni chaqir dedim senga. Asabimga tegma Shokir, bo'lmasa o'zing yomon bo'ladi, tushundingmi? Negina! Negina! Chaqir deyapman senga! Aka! Aka bo'ldi!
Bo'ldi aka, iltimos urmang. Bor narsalaringni olib chiq. Hozir men shundoq kinlangni olib chiqib beraman. Uzr Shokir. O'zing majbur qilding. Hech qisi yo'q. Bo'ldi aka, yuring, ketdik. Chiq. Aka, yaxshimisiz? Aka, men. Jim. Bir og'zam gapirma, Nigina. Nega uydan qochib ketganingni hammasini oyimga aytib berasan. Oyim kelamizni ham kutib o'tiribdilar. Aka, suv. Yaxshimisiz aka? Yaxshiman. O'zingizni zo'rg'a bosganingiz ko'rinib turibdi. Axir bir vaqtlar Niginani sevar edingiz. Nima kerak bor shunaqa gaplarni? Uning yaqinda to'yi bo'lsa, bunaqa gaplarni gapirma boshqa. Ha, nima qipti? Uni hali ham sevishingiz ko'zlaringizdan bilinib turibdi-ku. Sevganim bilan nima o'zgaradi? Men uylanib ajrashgan bo'lsam, u esa hali turmushga chiqmagan. Uning uchun kurashgani bilan foyda yo'q. Balki hali imkon bordir. Nima demoqchisan? Hozir nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Nega qochib keldi? Nega akasi uni qidirib keldi? Axir erta-indin uni to'y bo'ladi. To'y buzilishi mumkin demoqchimisan? 80% shunaqa. Ajrashish xavfi katta, akajon. Unaqa dema. Iloyim buzilmasin to'yi. Eh, akaginami. Bunaqa yaxshi inson bo'lishim har doim ham foyda emas. Mayli, men xonamda bo'laman. Yaxshi dam oling. Oyi, mana qizingiz. O'tir. Qayolida yuribsan sen qiz, a? Dugonamiki dedim. Ahob dugoningnikida bo'lsang, nega qo'ng'iroqlarimga javob bermaysan? Bilsam bo'ladimi? Gapir. Eshitmay qolman. Kechiring. Oyi, Botir nima dedi? Mana Nigina, mana men. Gapiring. Senlarchi? Juda ham haddlaringdan oshib ketdilaring. Senlarga shunaqa tarbiya berumidim? Oyi, Botir nima dedi? Oyi, gapirsangizchi? Nima dedi Botir? Bor, sen chiqib turgin. Singlim bilan gaplashib oling. Nimaga? Men oldimda gapiravering. Seni oldingda gapiradigan gap emas. Chiq tur dedim. Keyin kirasan. Bor, chiq. Kechir xotin. Jahlim chiqib ketdi. O'zi o'g'lingga bu gaplarni aytmasligim kerak edi. Yo'q. Siz to'g'ri qildingiz. Baribir yuragingni og'ritdim. Nima bo'lganda ham u seni o'g'ling. Endi menga farqi yo'q. Thank you.
Menga qara. Balki uyalgandirsan. A nimaga kuyovni qo'ng'iroqlariga javob bermaysan? Haliki, oyi, Botir faqat shu haqida aytdimi? Faqat buni emas. Uni kuyov jo'natibdi. Akin bilan gaplashaman desa, u ham qochib yurganmush. Seni uyga kech kelishlaringni, bemahalda yurishlaringni ham aytibdi. Senga necha marta aytgan mana qizim, kechasi yurmagin deb. Gap tamom. Soat 8 dan keyin ko'chaga chiqmaysan. Xo'p, bo'ladi oyi. Botir aka, boshqa gap aytmadim oyi. Yana nima deyish kerak edi? Yo, yana nimadir ish qildingmi, a? Yo'q, ey oyi, o'zim shunchaki aytayapman. Ko'p gapirma, bor, akayni chaqir. U bilan ham gaplashadigan gapim bor. Xo'p. Aka, oyim chaqiryaptilar sizni. Oyim nima dedilar? Deyarli hech narsa. O, meni aldashga urinma. Botir nima degan ekan? Botir kim aka? Botirni tanimaysanmi? Yo'q. Kim u? Meni yaqin og'aynim. Demak, sen uni oldin ko'rmagansan. Og'ayningiz? Oldin gapirmagan deysiz-u? O'tir. O'g'lim, singlingga hozir yaxshilab tushuntirdim. Kuyov Botir degan do'stingizni jo'natibdi. Ular mabodo aynib qolishmadimi deb so'radi. Shungacha Xurshid bilan o'zingga ham gaplashib olgin, bola. Boshqa hech narsa demadimi? Nega ham men bitta gapga yopishib olgansanlar? Hech narsa degani yo'q. Xurshidni gapini aytib chiqib ketdi. Gaplashgin Xurshid bilan. Xo'p, aya. Gaplashaman. Siz xavotir olmang. Ay, tovba qildim. Boshqa gapirmadimi, boshqa gapirmadimi deb hammang bitta gapga yopishib olgansizlar. Tovba. Ha, Xurshid, yaxshimisan? Rahmat, keldingmi? Ha, siningda o'zgarish bormi? Menimcha bor. Xudo xolasa, yaqinda o'ziga keladi. Yaxshi. Xo'sh, kecha gaplashib keldingmi? Ha, gaplashdim. Onasi hammasi joydaligini, bundan keyin ham shunaqa bo'lishini aytdi. Yaxshi. Nima deb o'ylaysan? Nimaga buni qilishyapti? Yoki mendan xato o'tdimikan? Sendan nima xato o'tadi? Unda neginada nimadir bor. Borganingda shuni sezmadingmi? Gapirsang-chi. Nima desam ekan? Men bilmadim, jigar. Nimani bilmaysan? U bu narsa desang-chi. Menimcha gap neginada emas. Sen Murod bilan gaplashib ko'r. Murod? Ha. To'g'ri aytasan. Murod bilan gaplashish kerak. Ana o'shanda hammasi aniq bo'ladi. Xayrli tong, Ovsinjon. Hech ham xayrli emas-da. Opa, kecha juda ham qizishib ketdim. Meni kechiring, xafa bo'lmang. Mayli. Mendan ham o'tdi. Siz ham kechiring. Hech qisi yo'q, hammasi joyida. Ha, Osinjon. Bugun qanaqa kunligini bilasizmi? Ha, xabarim bor. Shunga shunaqa chiroyli bo'lib oldingizmi? Rostdan ham chiroyli bo'pman, Osinjon. Juda ham chiroylisiz. Rahmat. Bugun nihoyat
Ruslan akam keladilar. Hammasi ortda qoladi. Haligi Jamilaxon. Hmm? Bugun balki dadangizlarni uyiga borib kelarsiz-a? Chunki akangizni qamoqdaligida sizdan jahllar chiqqandi. Tushunmadim. Nega akajonni mendan jahllar chiqadi? Undan keyin meni umrlarda ko'rmagan bo'lsalar. Nega bo'lardi? Ukasini yo'ldan urib tegvoganingizga-da, Ovsinjon. Menga qarang, opajon. Gaplarimni yaxshilab eshitib oling. Birinchidan, Murod akamman. Men yo'ldan urganim yo'q. U kishini o'zlari xohladilar menga uylanishni. Ikkinchidan, bu uy meni ham uyim. Bu uyda meni ham haqqim bor. Tushundingizmi? Men hech qayerga ketmayman. Namuncha tiliz birro. A? Bitta gapdan qolib xo'p bo'ladi opajon deyishi bilasizmi? Bu uydan ketish kerak bo'lgan odam aslida men emas, sizlarsizlar. Basharing qursin. Qisir. Hammasiga siz aybdorsiz. Topganlarimizni hammasini yo'q qildingiz. Endi onam operatsiyalarga pul kerak bo'lganda pul yo'q. O'zing ham oppoq emassan. Nech marta biznesing o'xshamadi. Har safar sarqcha qas kelarding. Qisqasi, onamni o'zim davolataman. Operatsiyaga ham o'zim pul topaman. Nima qilmoqchisiz? Ha? Uyni sotasizmi? Aka, xayolingizga ham keltirmang, tushundingizmi? Xayolingizga ham keltirmang. Sen ishing bo'lmasin. Kerak bo'lsa o'g'irlik qilib bo'lsa ham pul topaman. Onam operatsiyasiga o'zim pul topaman. Aka! Assalomu alaykum. Aka. Yaxshimisan? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Qolganlar qani? Uyda sizni kutishyapti. Ketdikmi? Bering menga. Qani? Yur. Va nihoyat. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Kurshid aka. Va alaykum assalom. Bormisiz, Niginaxon? Uzr, qo'ng'iroqlaringizga javob bera olmadim. Hech qisi yo'q. Tinchlik bo'lsa bo'ldi. Tinchlik. Botirni jo'natgandim. U hammasi tinch deb aytgandi. Lekin meni ko'nglim g'ash. Agar nimadir muammo bo'lsa, aytaver menga. Agar to'ydan keyin bilib qolsam, hammamizga qiyin bo'ladi. Nima gap, Nigina? Gapir mundoq. Nimadir men bilmayapmanmi? Yo'q, hammasi joyida. To'ydan oldin biroz hayajonlanyapman. Xo'p, hayajon bo'lsa yaxshi, bunaqa hayajon menda ham bor. Menga qara, ko'risha olamizmi sen bilan? Yo'q. Uzr, buni ilojisi yo'q deb qo'rqaman. Lekin ko'rishib maslahat qiladigan ishimiz bor. Xo'p, mayli. Bunisiga ham roziman. Unda keyroq gaplashamiz, maylimi? Akam qamoqdan chiqqandilar. Bugun shu ish bilan ovoraman. Sen qiz meni gapimga tushunmading shekilli, ha? Senga meni boshqa bezovta qilmagin degan. Siz akamni ham, Xurshid akani ham tanirkansiz-da? Ularni tanib turib shunaqa ifloslik qildingizmi? Agar yana menga telefon qiladigan bo'lsang, boshimni qotiradigan bo'lsang, bundan battarini ham qilaman.
hiç kimge jo'natmagan suratchalaring borligini bilasan ha? Iflos maras. Pas keshakansan. Maras iflos. Abla. Botirjon, menda bir yangilik bor. Keling, doktor. Yaxshi yangilikmi chiqilib? Yaxshi yangilik desa ham bo'ladi. Xullas, singlingizda o'zgarishlar sezilyapti. Aha. Yaxshi tarafga albatta. Siz men aytgan o'sha nevrologga ko'rsatishingiz kerak. O'sha markaziy shifoxonadagi Komil akami? Ha, o'sha. Nima, boshqa doktor qurib qolganmi? Boshqalari bor. U kishi aynan sizni singlingiz holati yuzasidan chet elda malaka oshirib kelgan. Xullas, o'sha kishi bilan men gaplashib ko'raman. Shoshmang, doktor. Men o'ylab olishim kerak. Nimasini o'ylaysiz? Biror muammo bormi? Iltimos, doktor, o'ylab ko'ring. Iltimos. Mayli, o'zingiz bilasiz. Buni lekin buni kechiktirmaslik kerak. Xo'p, rahmat. Mayli. Jinursan. Nimaga aynan shu doktor, ha? Nimaga? Oyi. Oyi. Hozir. Voy. Voy bola jonim, o'zim urg'ilay. Onaginay urg'ilsin, yaxshi keldingmi bolam? O'zim urg'ilay. Oyi urg'ilsin jonim bolam. Yaxshi kelding-mi? Voy, kelganlaring rost bo'lsin. Sog'inib ketdim bolam. Sizni rosa sog'indim. Men ham sog'indim bola jonim. Dadajon. Voy. O'g'il mani qizim, asal qizim. Voy. Dadasi keldi qizim. Qizim. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldingizmi? Aka. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Sizni sog'inib ketdim, urg'ilay. Yaxshi keldingizmi aka? Yaxshimisiz? Bu uyni qara, juda o'sib ketibsan-ku, ha? Voy, bo'ylaringga bo'y tumori, bola jonim. Voy. Kelin ko'rinmaydi. İçkerdi dediler. Ha, içkerdi. Qani yura qolinglar, bolajonim, ichkariga kiringlar. Voy, o'zim o'rgilay, bolajonimdan uyib turib qoldi-yu. Qani ke bolam? Ke. Kela qo o'g'lim, mana. Bu oshxonamiz. Ha, yaxshi. Ha, bu kelinim Jamila. Aleyküm assalom. Men hozir. Ha, endi menga qaranglar bola. Ha, sen ham xonangga kir, bemalol joylashaveringlar. Bugunchi o'zim senga shunaqangi bir qo'lbola oshqi beray. Oshimni sog'ingandirsan bolam. Ha, rosa sog'inganman onajon. Voy, bo'ylaringda onang o'rgilsin. Qani Murod? Akeni obor joylashtir. Yuring aka. Men osh harakatini boshladim. Yuring aka. Bo'ylaringdan onang o'rgilsin. Shu yetmetro do's. Ey xudoyim, yana shu sinovlaring ham bormidi? Endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi, xudoyim? Hmm,
dadasi? Nima ish qilib o'tiribsiz? Qizini o'ylayapman. Ay. Men ham kechalar uxlay olmay chiqyapman dadasi. Qizimizga taqdiri nima bo'lar ekan deb. Eri unga qachongacha chidab yuradi? Vaqti kelib ajrashaman deb qolsa. Bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi dadasi. Qizingiz buni ko'tara olmaydi. Men ham shuni o'ylab bir fikrga keldim. Qanaqa fikr? Menimcha Murodjonni yana bir bor o'ylantirib qo'yish kerak. Nima? Tushunmadim. Bu nima deganingiz? Qara. Jamilaga bildirmasdan o'ylantirib qo'ysak, xo'sh, o'shanda qizing bilan ajrashmaydi. To'g'ri, vaqt kelib bilib qolishi mumkin, lekin ungacha ko'nik qoladi deyman-da. Yo'q, dadasi. Men bu fikringizga qo'shilmayman. Siz erkak kishisiz. Balki buni tushunmassiz. Lekin ayol kishi uchun ustiga xotin olish bu o'limdan battar hol. Undan ko'rasa ajrashib ketgani ma'qul emasmi, dadasi? Xotin. Ne jumiza? Baribir buni oxiri ajrashuv bilan tugaydi. Tarixda hech qaysi erkak davomchisi bo'lmagan ayol bilan oxirgacha yashamagan. Yo'q, dadasi. Men baribir qarshiman. Noroziman. Bo'lmaydi. Gulbar, sendan bir narsa so'ramoqchi edim. So'rang, aka. Haligi Nigina haqida aytgan gaping rostmi? Yo, hazillashdingmi? Nima qipti bir paytlar uni telbalarcha sevganman? Rostdan jiddiy aytganmiding? Ha, jiddiy aytdim, aka. Undan bir ikkita muammosi bor. Uni men sizga aytganim, siz ham ajrashgansiz. Agar uni to'y qaytsa, ajrashgan erkakka ham berib yuborishadi. Shunga aytdim. Sen yana u bilan bir gaplash. Hammas joydamikan? Uf. Aka, biz aralashmay turaylik. Nima bo'lishi vaqt bilan ayon bo'ladi. To'g'ri aytasan. Mayli. Xo'p. Qizim, meni sog'indingmi, qizim? Ha. Ona qizim meni. Qizim, bora qol, buvingga yordam bergin, bor. Xo'p. Charchamayapsanmi, xotin? Yo'q, dadasi. Faqat ozroq qiynalib qoldik. Nega qiynalasan? Puldan qiynaldingmi? Ha, puldan ham. Boshqa narsadan ham. Murod yordam beraman degandi-ku. Yo, qarashmadimi? O'sha ukiz bir ikki til uchida pul kerak emasmi degandi. Keyin xotinchasidan bo'shamay qoldi. O, xotin, tilingga qarab gapir. Xurshida, sen meni ukam haqida gapiryapsan. Dadasi, qachongacha o'sha ukangizni yonini olasiz? Uyam sizni siz yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'rarmikan? Bu nima deganing? Sizni qamoqdan chiqassa bo'lardi. O'zingizdan o'zingiz qamalmadingiz-ku? Ona esitib qamaldiz. Qancha yalindim, qaynotangizga ayting deb.
o'g'ri yo'l qo'ymaganmish. Bas qildim. U ham uylangan bo'lsa, onam uchun uylandi. Ha, yana bir gap. Ertaga ertalab ijaraga chiqib ketamiz. Bu yerda tiqilib yashash niyatim yo'q. Nimaga? Bu uyda ukesdan ko'ra sizga ko'proq haqqingiz bor-ku. Bu xotin, men senga ketamiz dedim. Tezlik mi xotin? Murod aka, bir narsa so'rasam ko'nglingizga olmaysizmi? Yo'q, gapiraver. Haligi akiz endi oilasi bilan shu yerda turishadimi? Nima demoqchisan? Aytdim-ku, noto'g'ri tushunmang deb. Shunchaki o'zim uchun bilib qo'ymoqchi edim, xolos. Nega so'raganingni sezib turibman. Keyin bilib qo'y. Bu uydan ketish kerak bo'lsa, faqat biz ketamiz. Meni tushunding deb o'ylayman. Kelishdikmi? Nega axir siz kenja o'g'ilsiz-u? Jamila, iltimos gapirma. Bundan keyin akam va uni oilasi haqida ham gapirma. Akam bilan meni o'rtamizga tushma. Chunki akam turgan joyda senga o'xshagan xotinni yuztasidan voz kechaman. Jonim. Lekin sen xafa bo'lma. Men bu gaplarni shunchaki tushunishing uchun aytdim. Xafa bo'lma, xo'p? Xo'p. Xafa bo'ldingmi? Yo'q. Mayli. Pastga tushib kechki ovqatni tayyorlagin. Menimcha Xurshid opam qilsalar kerak, chunki bilasiz-ku, ular miqiga ovqatni yeyishmaydi. Yana boshladingmi? Xo'p, uzr. Ketdim. Bolam. Nimaga jimsan? Oya. Men sizdan kechirim so'ragani keldim. Nima bo'lgan taqdirda ham sizni tashlab qo'ymasligim kerak edi. Unaqa dema, bolam. Singlingni yonida bo'lgansan. Seni ham tushunaman. Onajon, iltimos meni kechiring. Men nodon o'g'lingizni kechiring, oyi. Iltimos, ona. Tura qol, bolam. Men seni allaqachon kechirib bo'lganman. Qaysi ona o'z farzandidan kechishi mumkin? Farzand kechsa kechar, lekin ona uchun farzand juda ham aziz. Bolasi nima qilmasin, u baribir jigar go'shasi bo'lib qolaveradi. Bo'ldi, oyi. Endi biz bilan yashaysiz. Sinimam yaqinda o'ziga keladi. Oilamizni qayta tiklaymiz, oyi. Oyi, bu odam qo'ying. Men bilan yuring. U to'g'ri aytibdi, xotin. Menimcha, yigitcha o'ziga kelib qolgan ko'rinadi. Endi ularning yoniga qaytsang ham bo'laveradi. Oyi. Qani bo'ling, narsalaringizni yig'ishtiring. Men bilan ketasiz. Sizga bo'lsa rahmat. Onamga shuncha g'amxo'rlik qildingiz. Qani, yuring ketdik, oyi.
Oye. Agar bu odamni tanlaydigan bo'lsangiz, meni ham, qizingizni ham qaytib ko'rmaysiz. Varaqal. Men o'ylayman. Hammasi joyida. Oye. Nimani o'ylayapsiz? Nahotki shu odam bizdan aziz bo'lsa. Yaxshi bor, o'g'lim. Oye, nima qilayotganingizni o'zingiz bilyapsizmi hozir? Men sizni bolangizman. Shu beganaga men bilan qizingizni alishyapsizmi siz hozir? Yaxshi bor, bolam.